Kecha kelgan aksessuarlarimizni обзор ini birgalikda sizlar bilan tomosha qilamiz. Xo'p, bu yoqda Zeekr 9X uchun. Xo'p, to'rtta shuni ichiga silikon органайзер i, MagSafe, подстаканник lar, xo'p, pultdagi чехол, bar чехол, холодильник защита, bardaga bar ichi. Xo'p, universal bagaj sumkalar. Xo'p, bu yoqda esa multimediasiga shishalari, xo'p, hamma расцветка lari bor. Глянцевый брызговик, kapotdagi сетка salon filtri yomon bo'lib ketmasligi uchun, сиденье tagi дефлектор ustiga накладка si, холодильник ichiga органайзер, сиденье защита, radiator сетка va albatta ko'pchilik kutgan ветровик larimiz ham yetib kelgan. Undan tashqari bu yoqda sifatlari juda yaxshi bo'lgan Zeekr o'zini зонтик lari yetib kelgan. Va albatta органайзер, rul чехол. Ko'rsatib o'tgan hamma narsalarimizni наличие da turibdi. Заказ qiladigan bo'lsanglar, o'zimizga yetkazib, chiroyli qilib ishlanib yetkazib beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.